keyingi vaqtlarda davlatimiz tomonidan uy joyga ehtiyoji bo'lgan hamyurtlarimizni uy bilan ta'minlash nogironligi bo'lgan kam ta'minlangan oilalar uy joyini ta'mirlab berish borasida ham bir qator xayrli ishlarga qo'l urilmoqda biroq hududlarda hamon uy joyini yaxshilashga ehtiyoji bo'lgan biroq bunga na mablag'i va na sog'ligi yetadigan oilalar bor buxorolik ana shunday oila vakillari telekanalimizga murojaat yo'llab uyini uy ta'mirlashda mas'ullardan yordam kutayotganini bildirgan biz esa xonadonda bo'lib haqiqiy vaziyatni o'rgan buxoro shahar sheyxon ko'chasi 264 uyda yashovchi kam ta'minlangan oila sohibasi matlab rustamovaning oilasidagi 11 nafar a'zolar mana shu hovlidagi bor yo'g'i ikkita xonada istiqomat qilib keladi o'g'li ikkinchi guruh nogironi u ayoli va 3 nafar voyaga yetmagan farzandlari bilan chala qurilgan hovlining bitta xonasini egallagan matlab opaning 88 yoshli onasi o'zi turmushidan 2 nafar bolasi bilan ajrab kelgan qizi esa bitta xonada nasib bo'lsa yaxshi uylar quramiz dedik lekin ammo bo'lmadi ishimiz kuchimiz yetmadi shu bilan farzandlarim katta bo'ldi birov ikkita farzandim nogiron bittasi rossiyada nogiron bittasi no bu yerda nogiron bo'lib nima qildi o'n sakkiz yoshdan o'tgandan keyin qurilish bo'lmadi hamma chala qurilib qo'ydi qachonlardir yaxshi niyat bilan uy qurishni boshlagandik ammo turmushning ketma ket zarbalari o'g'limizning to'satdan betob bo'lib qolgani sabab qurilish ham bitmay qoldi hatto xonalarimiz tomini yopishga ham qurbimiz yetmayapti deydi otla bopa o'ksinib uylarimdan hammasidan tomchi o'tadi hammasidan bironta uyim yo'qki yo'q shifir qilishga imkoniyatim yo'q yetti yuz ming pensiya olaman pensiyam yetmaydi dadamiz ishlamaydi hech qayerda mana ichkilikka berilgan dadamiz shovqin suronlar bo'ladi har kuni urush janjal bo'ladi opa mahallasidan ham uni tez tez yo'qlab keladigan mahalla jamoat fondidan ham qo'shnilardan ham juda minnatdor ro'zg'orimizga qarashib turishibdi och qolmayapmiz ammo qishda tomimizdan chakka o'tib ancha aziyat chekdik viloyat mas'ullari hech bo'lmaganda tomni shifer qilishga ko'maklashsa yaxshi bo'lardi deydi hayotning achchiq sinovlaridan yelkasi bukilgan opa biz bilan suhbatda invalidi shuni pensiyasi aa bullarni puli ollohga shukur berganiga shukur qilib yuramiz oila vakillari murojaatiga quloq tutgach ularning iltimosini tegishli idoralarga yetkazishni va'da qilib ortga qaytdik umid qilamizki lavha efir yuzini ko'rgach hokimlik sektor mas'ullari bu oilaga yordam qo'lini albatta cho'zishadi biz esa ezgu ishlar natijasini sizga yetkazamiz